CSSdan foydalangan holatda biz nafaqat matnlarni oilalarini, ya'ni matnlarning yozuvlarining turlarini, balki biz mana shu matnlarning katta, kichikligi, ularning o'lchamlarini ham o'zgartirsak bo'ladi. CSSda buning barchasining imkoni mavjud. Demak, bu yerda biz qanday qilib matnlarning o'lchamlarini o'zgartirishimiz mumkin? Bunda bizga font size degan buyruq yordamga keladi. Demak, font size'ni biz istalgan joyda ishlatishimiz mumkin, ya'ni istalgan degani albatta uni qandaydir qutilar uchun yoki qandaydir boshqa bir elementlar uchun emas, balki aynan matnlardan foydalanayotganimizda, ya'ni H2, H1, P, ya'ni mana shunday teglarimiz bor edi-ku. Mana shunday teglarda matnlar bilan ishlashdagi barcha teglarda foydalansak bo'ladi. Kelinglar, bu yerdagi mana shu body tegi ostidagi barcha elementlarni, mana shu matn o'lchamlarini bir xil holga olib kelamiz. Buning uchun nima qilamiz? Buning uchun biz body deb yozib olamiz, bodyning ichiga font size degan buyruqni kiritamiz. Demak, font size'ni yozilishiga ahamiyat bering. U mana shunday ayirish belgilari bilan, ya'ni mana shunday tartibda, mana shunday harflar bilan yoziladi. Agar biz bu yerda bir harfni noto'g'ri joylashtiradigan bo'lsak, albatta buyrug'imiz ishlamaydi. Demak, font size deb yozib olamiz. Font size'da, ya'ni matnlarning o'lchamini o'lchashda CSSda 10 dan ortiq o'lchov birliklari mavjud. Piksellar, em, foizlar va bir qancha tushunchalar. Demak, bugungi videomizda biz eng kerakli 2, ya'ni piksel va em tushunchasini o'rganamiz. Kelinglar, mana shu veb-saytimizdagi barcha matnlarni 11 piksel qilib qo'yamiz. Ko'rib turganingizdek, bizdagi barcha matnlar 11 pikselga kelib qoldi, ya'ni ular kichiklashib qoldi. Lekin bu yerda H2, H1 tegi ostidagi matnlar kichraymadi. Ya'ni ular qandaydir moslashuvchan xususiyatga egami? Sizlarga savol bilan murojaat qilaman, ya'ni nega aynan mana shu H1, H2 va H3 matnlari kichraymadi? O'ylaymanki, buni javobini bilib turibsiz. Men buni bir oz avval aytib o'tib ketdim. Mana bu font size moslashuvchan o'lchov birligiga ham ega. Ya'ni H1, H2, H3 va mana shunday tartibdagi, ya'ni sarlavhalar, mana shu teglar bizning bodydagi o'lchamga moslashuvchan xususiyatga ega. Ular avvaldan moslashuvchan qilib kiritilgan. Qanday deysizmi? Bu yerda biz emdan foydalangan holatda ko'rsatishimiz mumkin. Aytaylik, mana shu H2ni, ya'ni mana shu H2, H2 tegini biz o'lchamini o'zgartirmoqchimiz. Buning uchun font size deb yozamiz va font size ga aytaylik 2m deb beramiz. Ko'rib turganingizdek, 2m o'lchami unga mana shu bizning body tegidagi matnlardan 2 barobar katta degani. Ya'ni em degani biz body uchun belgilagan font size'imizni 2 marotaba, ya'ni ko'paytirilgani degani. Ya'ni biz bu yerda pikselni albatta emga o'girish uchun pikseldagi qiymatni biz mana shunday tartibda, ya'ni ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Aytaylik, bu yerda font size, ya'ni bodyda font size 11 mi? Mana bu 2m degani font size'ni, agar 2mni pikselga o'tkazadigan bo'lsak 24 piksel bo'ladi. Yoki bu yerda agar mana bu font size 12 bo'ladigan bo'lsa, sezib turganingizdek, mana bu 2m 24 ga teng bo'ladi. Demak, mana shunday tartibda piksel va em o'lchov birliklari ishlaydi. Aytaylik, 2 emas, 1.5 qilib qo'yadigan bo'lsam ham hisoblab ko'ringchi, 12 ni 1.5 ga ko'paytirsak, 18 pikselga teng bo'ladi. Mana shunday o'lchov birliklari bir-biri bilan moslashuvchan holatda ishlaydi. Bu albatta CSSning mo'jizalaridan biri. Lekin CSSda bir qancha aytib o'tganimizdek o'lchov birliklari bor. Agar ular haqidagi ma'lumotlarga qiziqsangiz, Google dan qidirib ko'ring. Albatta u yordam beradi.